Ye, ukam, zo'r narsalar bor ekan, ha, manda. Mashalloh, mashalloh. Bu nima, bilasanmi? Tasbeh aka. Ya, bu tasbeh emas, ukam. To'g'ri, tasbeh. Man senga tushuntirib bering. Mana bormi, mana, mana. Yaltirab turgan. Hop. Bu ota bu. Bu ota. Mana bormi, mana? Donalar. Hop. Ko'ryaptimi? Donalar bu. Farzandlar bu. Farzandlar. Ona qayerda, bilasanmi, ona bu yerda. Ona. Ne? Ona bormi mana? Mana shu ip bormi, mana ushlab turgan. Ya'ni hammasini ushlab turibdi mana. Mana shu ona bo'ladi, mana shu ip. Ukam, agar mana shu ip bo'lmasa, mana otani ham topolmaysan. Mana aka, uka, hammasi bor-u. Uzolmayman-da bu narsani tasbih. Chochilib borib yuvib ketadi. Aka ukadan ayriladi. Aka singildan ayriladi. Ko'ryapsan? Bu hozir bir chiroyli bo'lib turibdi-da.